Assalomu alaykum, aziz YouTube kanalimiz obunachilari. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Doim sizlar uchun yangilik qilishga harakat qilamiz va bugundan boshlab YouTube kanalimizni aktiv yuritishga qaror qildik. Shu kungacha Telegram kanalimizda juda ham ko'plab postlarni, foydali maslahatlarni berib kelayotgan bo'lsak, bundan buyog'iga YouTube'da jonli efirlarimizni tashkil qilamiz va jonli efirlar orqali sizga manfaatli videolarni ham chiqarib boramiz. Bizni maqsadimiz insonlarimizga ilm berish. Keling, qisqacha o'zim haqimda ma'lumot berib o'tib ketaman. Mani ismim Mirali Ramazonov, 7 yillik tajribaga ega tadbirkorman va marketing sohasida ishlab kelmoqdaman. Hozirgacha 100 dan ziyod psixologlarimizni shaxsiy brendlarini qurishiga yordam bergan bo'lsam, mingga yaqin ayollarimizga, uy bekalarimizga biznes boshlashlarida yordam beradigan alohida darslarimiz bor. Mana shu orqali insonlarga manfaat ulashib kelmoqdaman. Bugundan boshlab YouTube kanalimizda ham aktiv videolarni joylab borib, sizlarni qalblaringizdan joy olgan holatda sizlarni bizneslaringizni tizimlashtirish va sotuvlaringizni oshirib, daromadlaringizni ko'paytirish bo'yicha o'z bilimlarimni berib boraman. Shu uchun hoziroq ushbu kanalga obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Aynan bilimlarimiz siz uchun.